Assalomu alaykum, bizning kanalning ko'ruvchilari. Tug'anlar, bugun 16-mart, Javonoqat uy bozori. Aka, uyni qanchada olasiz? 80 ming. Qancha olasiz aka? 4-chi olasiz. Bolasi erkak ekan-a? Urg'ochi. Hammaga. Qancha sut beradi aka? 9 litr sut beradi. 9. Qancha so'rashdi aka? Sir bo'za. 70 ga sotib oldi tug'anlar. Ya kaça katta kaç oluyor? 66. Balası kaça? 6. Balası erkek 66 mingga satıldı doğanlar. Tepe sarı. Kapşa. Kaçancı olasın aka? Sır bu olsun. Buna 4-chi olasiz. 4-chi. Dördüncü olazı ya. Yaxşı. Oldu da olazı. Toplu erkek peki? Kaç adı 80 ming olmaz kanka. 80 ming. Kimi var ekan to'g'ri? Toplu erkek ekan. Qancha sut beradi ekan aka? 5-6. 5-6. Sut beradi ekan to'g'ri. Ya uy kimden aka? Yesi jo'q ekan-da. Da sonunu uygan qaradi. Uydu qanchada odasiz aka? 75. 75. Qanchasi olasiz? 2-chi bolasi. 75. Bolasi urg'ochimi? Urg'och. Qancha suti bor aka? 6-7. Bor deyapman. Yaxshi. Uydu qanchada odasiz aka? 62 ming so'radi. Bolasi urg'ochi? Urg'och. Sotib olibdi 62 ya? 62 dedi. Berdi berdi onlar. Ya uşul qancha oldu aka? Bu 55 yarim oldu. Bolasi urg'ochi? Bolasi urg'ochi. 55 ming 500 so'mga sotib beradi onlar. Ya qancha oldu aka shuni? 59 ming. Bolasi erkak ekan. Qanchанчы olasiz aka? 5-chimi? 5-chi olasiz ekan to'g'rilar. Yaxshi. Hammaga. Qancha deyapti uni? 100 ming. Qancha sut beradi aka? 10. Bolasi urg'ochi? Bolasi erkak. Malaga. Birinchi bo'lgani. Uchinchi bo'lasa, to'g'ridan like bosinglar, like bosib qo'yinglar to'g'rilar. Kishini ochib ko'ring. Klass degan belgini bosib qo'ysangiz bo'ladi. Qanchada odasiz aka? 80 ming so'radi. Qanchani tug'an ham aka shunda? 3'tü. Shunda bolasi urg'ochimi? 80 ming. Qancha berdi aka? 68-78 beryapti. Ommaga. Aka bu javob birinchi turga o'xshaydi. Ikkinchisi qanchada odasiz? 65. Buyurun. Qancha so'rashdi aka? 55. 55 mingga sotilyapti. To'g'ri urg'ochgan. Hamma sotılgan o'xshaydi. 66 bo'ldi. 66 ga. Qancha 20 oldu. Ona 3-chi bolasi ekan.
10 litre sütü var ekan. 10 litr. Ha, yaxshi bu aka. To'proq urg'ach kerak. Bugun Jomburda o'ta startdagilar. Qancha odamsan aka endi bola? 80 ming. Qanchasi tushaymi aka shu? 66 ga so'radi u. Qanchanchi bolasi? Bola survatchi. 66 mingga bola bo'lgan berib berdi to'g'ri. Bolasi ekan. Yaxshi. Ma boz qancha ekan boz? Hiç param yok ulan. Akam. Like basalıkta like basmağına dağı böylece. Ya kaç aka ne bola? 62. Bolası kaç kana? Bolası. 62'ye bermediniz mi? Dört hasta. Boyup verdik. 60'dan boyup verdik. Kaçancı bolası hemen kaçın? 4. bana. Şu basın. Sütü dağlar bir 3-4 kere dağlar. Allah 5-6 litre verip tetpat onlar. Ha boldu da lazım. Ya ne bola kaça dağlas? Bu kaçı mı? 65. Suraştı mı ki? Kaça suraştı? Suraylık mı? Emin geldim lan. Aha. Ketdi. Ana qaysi ketdi aka? Qaysi sotildi aka? Qaysi? kaçtı. Qancha qoldingiz aka? Sotildi. Qanchaga sotildi? Bola surg'ach kana? Dugaç. 58 mingga sotildi aka. Süt ozroq ekan biroz. Ha, yurib bor. Yotganmi ulardan? Yo'q turadi. Aka bu torpaqlar qanchadan aka? Torpaqdan 18 gacha. Paroda o'zidikmi? Qarashdimmi? Ha. 18 gacha qanchadan sotdingiz aka? Arqil satdik 13,5, 15, 20, 22. No, torpaqlan deganlarga telefon nomeringiz qoldiraylik-da. Aytinglar. 77 bilan. Aha. 54 98 74. To'g'ri. Taqsir. Buna sarı bir ana ekran ayting bitta. Ya qanchadan aka bu bilan sement olmi? Shvedda. Qanchadan otasi aka bor? 20 ming. Nol 20 mingda. Ha, ekan edi onda. Tartib qo'ying yaxshi. Telefonni qoldirib qo'ying ham aka. 553 Aha. 48 48 59 00. Cho'g'rasida to'g'ri. Ko'rsatsalar. Zakazga olib berasizmi? Kelasiz o. Bo'lsa. Yoldu boydu. Ya mulojoqda da bor ekan, qarang'iz. Bu da hina vardı. Ya qanchadan aka sizniki? 18'den. 16'lığa mı var? 25 geçeyim. No cho'noru qanchadan endi? Şu az 20'ga gitti. Şivi surgaçı. Nomerda aytayın ha? Ayting onda. 0775. 93 28 28. Cho'g'rasida to'g'ri. Bir de 45 baş var. 45 bor ekan da to'g'ri. Çok şey. 5 öz kelişiz. Dastavkaş men apart veriyoruz. Bo'ldi. Ko'rdingizlar to'g'ri. Новый мел сатылды. Ya buna kayız. Yok bir yere bitine ver.
62 aldın değil mi? Coştu haliniz var. Urgachga ne olasa? Sizleri satasınlar aka. Bura kelse kelmesi böyle iki insan yapıyor. Iki bala. Şu çatırdım. Kurganım var. Ras baka. Qancha so'radingiz aka? 63 mingga. Berib aytadi to'g'onlari. 1000 so'm foydasi olgan ekan. Altmış eke oldu turedi onlar. Şuna 1000 so'm foyda berdi. Ya ushul qancha oldu aka? Qancha qoldi var shuni? 68. Bolasi qanday? Urg'achi u. Ha, bol tortmasizlar-da. Bo'z bekasimi? Qancha oldi? 44.500 so'm oldu turadi. Qaranglar, ona da arzon ekan. Ya Bo'z bekasimi? Qanchada otasiz? 70 ming. 70 ming. Qancha so'rashdi aka? 63 ga sotib oldi. Qaysi kanal? Do'stuv kanal. Do'stuv. 51 ga qisir aka. Qisir o'xshaydi. Bos bormi? Endi haligi ishni menga qilasiz. Bos urg'achganda. Sotib o'tdi. 40 mingga sotdi. Aytdim sizga 40 mingga kelaydi bu. Alisher, ol desa oldim sen. Oling dedi, 1000 so'mga sotib yuboraman dedi. Qancha oldi aka shuni? 63 yo'qdi. 63. Bos urg'achi. Urg'achi bo'ldi. Urg'achgana qaranglar. 63 mingga sotib oldi.